بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahirrahmanirrahim. İbnül Cevzi rahmetullahının Telbisül İblis kitabından utken derste peygamberlerde inkar kıyan taifelerge iblis kendi neyren kıyanlığını okuyordu. Şundan bu kişi bu şu taifelerde altı kıl suretine zikir kıyan peygamberlerde inkar kıyanlar nime şubhalar bilen inkar kıyan bu derslerde her bölge kirişi utuşluk tefsilatı şartımız Allah-u Teala Kur'an'da bitti zikir kıyan suret var uşanı ağzaki gapırı utamız. Odamlar payg'ambarlarni inkor qilishda eng katta shubhasi, da'vosi nima bo'lgan aytishganki, qalu anu'minu li basharayni mislina deyishgan. Biz o'zimizga o'xshagan odamga iymon keltiramiz deyishgan. Ya'ni payg'ambar odam bo'lib kelganligiga inkor qilishgan. Agar bir farishta tushsa bo'lmaydimi agar payg'ambar kelish kerak bo'lsa deyishgan. Alloh shularni shubhasiga rad qilib aytganki, "Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan." ولو جعلناه شو آيات ده ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا اگر بس اونو فرشته قیانمز دیده دیگن دیگن پیغمبر ده برابر انسان صورت دیگه فرشته قیان بولد دیگن چونکه انسان فرشتن کروش که خادر مز اگر فرشتن پیغمبر قصه خنقه صورت ده جونت چکریک انسان صورت ده جونت چکریک انسان صورت ده کیگن نکین یه نه برابر اوش دعوالار باشلند nima degan ularga keyin yana shu chigalligini chigallashtirgan bo'lardik degan ya'ni baribir inson suratda kelardi-da farishta keyin yana ular shu da'voni qilgan bo'lardi. Yana inson kelibdi deb da'vo qilgan bo'lardi. Aslida Alloh insondan jo'natganligida katta hikmat bor. Chunki odamlarga toki uzr bo'lmasin. Agar payg'ambar farishtadan kelsa odamlar aytadi, "U farishtada bu" deydi. Farishta bo'lgandan keyin zino qilmaydi, farishta bo'lgandan keyin o'g'lik qilmaydi, farishta bo'lgandan keyin ichmaydi, chokmaydi deydi. Farishta bo'lgandan ibodat qilaveradi deydi. Ana shu da'voni oldini olish uchun ham Alloh taolo o'z jinsidan bo'lgan bitta insonni payg'ambar qilib jo'natadi. Shu da'volarda ular rad qilganlar mana Ibn Jawziy rahimahulloh keyingi mavzuda yahudlarga va qisqacha nasroniylarga ham shayton qaysi tomondan chigalliklar keltirganligi haqidagi fasl. Muallif aytadilar: "Qad labasa alayhim fi ashiya kathira nazkuru minha nubzatan liyastadilla biha ala tilka." Yahudlarga ham shayton har xil suratda nayrin qilgan, biz ulardan ba'zilarini zikr qilamiz. Shu bilan boshqa bir ularga qilingan nayranglarga ham bir dalil olinadi. Shulardan biri mana xoliqni maxluqqa o'xshatib shubha qildirgan. Xoliqni maxluqqa o'xshatib shubha qildirgan. Yahudlar masalan Alloh taoloni faqir deyishgan u. Ular bu bilan aslida o'ylab ko'rishmaganki, Allohda unaqangi sifat bo'lishi mumkin emas sifat u. Mana shu xoliqni maxluqqa o'ylagan o'xshatganligidan kelib chiqqan sifatlar ya'ni ولو كان تشبيههم حقا لجاز عليهم ما يجوز عليهم agar ularni bu xoliqni maxluqqa o'xshatishliklari haq bo'lganda edi maxluqlarga joiz bo'lgan narsa xoliqqa ham joiz bo'lib qolish kerak edi ya'ni shunaqa da'vo chiqib qolish kerak edi ya'ni Alloh taolo masalan maxluqqa o'xshasa maxluq inson ovqat yeydi, suv ichadi, uxlaydi, ayolga muhtoj hammasini shuning uchun ular Allohga nisbatini berib yuborishardi. وحكى أبو عبد الله بن حامد من أصحابنا أن اليهود تزعم أن الإله المعبود رجل من نور على كرسي من نور على رأسه تاج من نور وله أعضاء كما للآدميين. نعوذ بالله. من أعطي أبتكي يهود لرد شنا قنج دعوة لرد بغن أكان سغن يتكن اللهمز كم دركن أولر نوردن بغن بر كشي دركن شو جايدن أزمان كشي ديبت فقط تبرادن بغن كشي مز نمدن بغن nurdan bo'lgan bir kishi deyapti. Uning kursusi ham o'sha kursusida o'tiradi, u kursusi ham nurdan deyapti. Isbot qilyapti kursini ham. Uni ham nurdan deyapti. Va uning boshida esa nurdan bo'lgan bir toj bor deyapti. Va uning ham a'zolari bor, xuddiki odamning a'zolari bo'lganidek deyapti. Shuning uchun mana Qur'onda Alloh taolo ularni sifatlarida nima degan? Maqolatul yahud yadullohi mag'lula. Yahudlar aytdiki, Allohning qo'li bog'liq deyishdi. Bu bilan ular demak Allohga qo'lni nisbat berishganmi? Isbot qilgan. Faqat shuni odamnikiga o'xshatib, bog'lanadi, yechiladi. Odam qo'lini bog'lasa bo'ladimi?
bog'lasa bo'ladi. Ular aytganki, Allohda ham qo'li bormi? Demak, qo'lini Allohni ham bog'lasa bo'ladi. Unda nima nazarda tutishgan? Alloh faqir deyishgan. Qalu nahnu faqiru, qalu nahnu aghniya, Alloh faqir, nahnu aghniya degan. Alloh faqir, biz boymiz degan. Mana shunaqa sifatlarning hammasi Allohning mahluqqa o'xshatganligidan kelib chiqqan deb. Shundan ular aytganki, Uzayr ibnulloh deyishgan. Bu Qur'onda kelgan. Yahudlar Uzayrni Allohning bolasi deyishadi. Uzayr alayhissalom payg'ambar aslida. Allohning farzandi emas. Ular shuni Allohning farzandi deyishadi. Agar ular payg'ambar shu farzandlikning haqiqatini tushunishganda edi, bu farzandlik aslida juzlanish bilan bo'ladi. Yani mana sizni farzandingiz sizni nimangiz? Bir juzuz. Demak, Uzayr ham Allohning bir juzi bo'lish kerak bu. Ular Allohning farzandi desa agar. Xoliq hech qachon juzlik bo'lmaydi. Bir butun zot bo'ladi. Hech qanday juzlardan tarkib topmaydi. Chunki o'zi tarkib topmagan u zot o'zi. Agar ular shuni tushunganda farzandni isbot qilmagan bo'lardi. Keyin farzand bu ota ma'nosida bo'ladi. Otaga o'xshash jihatlari bo'ladi. O'shani, ya'ni sifatlari o'zida mujassam qiladi. Agar Uzayr ham Allohning farzandi bo'lganda taom bilan gina vakana vaqt kana Uzayr la yaqum illa bit taom. Uzayr alayhissalom ovqat yebgina qoyim turardi. Ovqat yerdi, ya'ni odam edi demoqchi. Uzayr alayhissalom odam edi, ovqat yeb, suv ichib qoyim turardi. Iloh bir narsa bilan qoyim turadigan kishi bo'lmaydi, balki iloh boshqa narsalarni qoyim qilib turuvchi kishi bo'ladi deydi. Uzayr shuning uchun farzand degan da'volari bu yerda yolg'on bo'ladi. Vallazi da'ahum ila hada ma'ajahlihim bil haqoiq annahum ra'awhu qad ada ba'da al maut. Yahudlarda bu Uzayrni Allohning farzandi deyishga nima chaqirgan? Ular haqiqatni bilmaganligi. Chunki ular o'ylashganki, Uzayr o'limidan keyin qaytib kelganligini ko'rishganda Tavrotni hifzdan o'qib berganligini ko'rib, mana shunda o'z gumonlaridan gapirib yuborganlar. O'ligidan keyin qaytib keldi. Demak, bu odam emas bu. Allohning bir juzi bu deb shuni gapirishgan. Aslida bu qissa ham noma'lum. Uzayr alayhissalom qayerga ketgan? O'lganmi, tirikmi? Bu ham noma'lum qissa aslida. Lekin yahudlarga Uzayrni Allohning farzandi deyishligiga sabab shu bo'lgan. Xuddiki nasroniylar ham Isoni Allohning o'g'li deyishligiga sabab shu bo'lgan edik. Ya'ni o'ldi yoki o'lmadi degan da'volar. Mana shu da'volar. ويدل على ان القوم كانوا في بعد من الذهن انهم لما راوا اثر القدره في فرق البحر لهم ثم مروا على اصنام طلبوا مثلها يعني شنو دليل مانا بو يهودلار قوم نهايتا بر ذهن يراق بوغانليغيغا دليل ular Allohning qudratini asoratini dengiz yorilganda ko'rgandan keyin ham yana bir sanamlar oldidan o'tib sanamlarga o'xshagan sanam talab qilib qolishdi. Allohning qudratini ko'rib turib, dengiz yorilib ochilyapti. Shundan keyin bir sanamlar oldidan o'tib, yana bizga ham bir shunaqa but sanam yasab bergan deb qolishdi. Ij'allana ilahan kamalahum aliha. Ularning olahasi bo'lgandek bizga ham bir olaha qilib bergan deb qolishdi. Mana bularda nihoyatda bir aql farosati, zihni bir uzoq bo'lganligiga dalolat qiladi. Musa alayhissalom ularni mana shundan qaytarganda baribir nafsida qolib ketdi shu narsa. Musa alayhissalom qaytardi, bu buzoqqa sig'inilmaydi. Baribir nafsida qolib ketdi-da keyin oxiri buzoqqa sig'inib shu ichida berkinayotgan narsasi chiqib ketdi. Musa alayhissalom Alloh bilan munojat qilgan ketganlarda baribir buzoqqa sig'invordilar. Vallazi hamalahum ala hada shay'an. Ularda bu buzoqqa sig'inishga undagan narsa ikkita narsa edi. Birinchisi o'zi xoliqini tanimaganligi. Ikkinchisi ular his tuyg'usi xotirjam bo'ladigan narsani istashdi. Hozirgi kunda ham ko'p odamlar shunaqa. Unga bir hissiyot g'olib bo'lib ketganligi uchun, aqli uzoqlashib ketganligi uchun hissini qondirmaydigan narsadan boshqasi uni qondira olmaydi. Masalan, aqida, xususan masalan tavakkul borasida o'sha hissiy narsaga suyanmasa suyana olmaydi masalan odamlar. Mana bu o'sha Bani Isroilda ham shunaqa bo'lgan. Hissiy bir ilohga suyanmasa ibodat qila olmagan. Yo'q, bizga turish kerak mana shu nimadir oldimizda. Shu hissiy narsaga suyanmasa bo'lmaydi ya'ni. ولولا جهلهم بالمعبود ما اجتروا عليه بالكلمات الخبيثه agar ular ma'budlariga shu darajada johil bo'lmaganda edi bunday qabih kalomlar bilan ular ma'budlariga ya'ni Allohga jur'at qila olmasdilar demak shu darajada johilki Allohga shu darajada jur'at qilyapti qo'rqmayapti-da ya'ni Allohdan aslida shu ham dalil aralig'i masalaga
bularni bir johilligi uzr bo'lmasligiga. Chunki mana Bani Isroilda aytayaptiki, mana ma'budni tanimagandan shunday jur'at qilardi, qabih kalomlarda aytib. Hozirgi kunda ham xuddi shunaqa. Kim Allohning haqqiga, Rasulining haqqiga, din haqqiga qabih gaplarni gapirayotgan bo'lsa, shu tanimagandan gapiryapti, johil. Siz uning tarafini olmaysiz. Inkor qilsangiz inkor qilasiz, lekin u odamning hukmi aniq bo'ladi. Ya'ni yahudlar mana shu gaplarni gapirib kofir bo'lgandek, bu odam aytgan gaplari ham kufr bo'ladi. Mana yahudlar ma'noqi degan, innalloha faqiru va nahnu aghniya degan. Alloh faqir, biz boymiz deyapti. Endi shu gapidan keyin Alloh ularga nima dedi? Ha, ular johilda bechoralar. Ularni tushunsak bo'ladi dedimi yoki oyatning davomida nima degan? Sanaktubu maqalu. Ular aytgan gapni yozib qo'yamiz degan. Lekin mana bu oyatda yadullohi mag'lula deganda, g'ullat aydihim va lu'inu bima qalu degan. Ularning qo'llari o'zini boylansin va aytgan gaplari sabab la'natlansin degan. La'natlanyaptimi? Jaholatiga qaramasdan la'natlanyapti. تعالى الله عن ذلك أولوا كبيرا ومن تلبيسه عليهم ينبو يهودلرغي قيان نيرين لاردن بر أولار أتشكن كي شريعتلر منسوخ بومي دي ديگن منشو أولا محمد عليه السلام إنكار خلشيكي سبب چو بوغن نرسى محمد عليه السلام پیغمبر لگي إقرار بولشتي يقارده حدیث دوت ديگو رسول الله ده عالدلرغي كيلب إقرار بولشتي لیکن بار بار ايمان كيلترش مد نمه قدسة موسان شريعت حال منسوخ بوغن يو ديگن بومي ديگن Muson shariat. Ammo Muhammad alayhisalom kim unda desa arablarga payg'ambar degan. Ana shu shariat manzuh bo'lmaydi degan da'vo ularni halollab berdi. Va qad alimu anna min dini adam jawazun nikoh al-akhawat. Lekin bular biladi o'zlari ham. Masalan qarang. Odam alayhisalomning dinida inson o'zining opa singillariga uylansa bo'lar edi. Shu manzuh bo'ldimi? Manzuh bo'ldi. Uni yahudlar ham tan oladi lekin mana. Ularni shu ahmoqligi, johilligi Shundan tushuntiryapti-da, o'zlari ham tan oladi. Opasiga uylanish, singlisiga uylanish mumkin emasligi. Alloh oldin ijozat bergandi. Lekin mahramlarga uylanish. Bor edi bu ham Odam alayhissalom zamonida. Va xuddi shunday, shanba kunida amal qilish yahudlardan oldin joiz edi. Shanba kunida ishlashlik. Yahudlarga shanba kunida ishlashlik harom qilindi. Xuddiki musulmonlarga juma kunida mana juma namozi vaqtida ishlashlik harom qilinganidek. Mana bu oldin bor edi, keyin shariat qilindi. Demak, mana bekor bo'lyapti deganida bular. Summa nasxa zalika bi shariati Musa. Musa alayhissalom shariatiga kelib bu gaplar mansuq qilindi. Shanba kuni ishlash degan narsalar. Ular aytishadiki, agar Alloh azza va jalla biror narsaga buyursa, bu hikmat bo'ladi, keyin uni o'zgartirish nojoiz bo'ladi deydi. Mana bunda hozir nimaga ishora qilyapti? Nima uchun mansuq bo'lmaydi deb da'vo qilgan yahudlar? Tushuntiryapti. Ular aytadiki, chunki agar deydi, Alloh bir ishga buyursa, hikmatmi shu ish deydi, qilishlik ostida bir hikmati bor. To'g'ri. Agar shu ishni keyin bekor qilsa deydi, oldingi ishi hikmatsiz ekan deb bo'lib qoladi deydi. Agar ikkinchi amrni jo'natsa, oldingi amrini hikmatsiz degan bo'lib qoladi deydi. Lekin bu gap ham bekor. Aytayaptiki, qultu qad yakunu tag'yir fi ba'd al-awqat hikma. Shuning uchun ham Gohida ba'zi vaqtlarda o'zi hukmni o'zgartirib turish hikmat bo'ladi, deyapti. Bu zamonga bu mos keladi o'sha hikmat, boshqa zamonga boshqa narsa mos keladi, unga o'sha hikmat bo'ladi. Agar odamiy masalan, odamzod sog'lomlikdan kasallikka, kasallikdan sog'lomlikka, kasallikdan o'limga ko'chsa, bu hammasi hikmat. Hammasidan Alloh har xil bosqichdan insonni o'tkazyapti mana. Sizlarga o'zlaringga deyapti, mana yahudlarga aytayapti. Shanba kuni amal qilishni Alloh man qilgandi. Yakshanba kuni amal qilishga esa ijozat bergandi. Mana shu sizlar hozir o'zlaring inkor qilgan narsalarning jinsidan bo'lyapti. Ya'ni oldin bu narsalar yo'q edi o'zi, sizlarning shariatlaringa kelib paydo bo'ldi. Alloh azza va jalla Ibrohim alayhisalomga mana bolasini suv ichib yurgandi. Keyin qaytardimi? Keyin qaytardi, suvma dedi. Nima, birinchi amr hikmatsizmidi shunda? Hikmatli edi. Alloh unda Ibrohim alayhisalomning xalil ekanligini ko'rdi. Talbisuhu alayhim annahum qalu yana ularga bir shayton qilgan nayranglardan biri ular aytadiki lan tamassanan naru illa ayyaman ma'duda bizga jahannam tegmaydi tegsa ham bir necha kunlar sanoqli kunlargina jahannamiy bo'lamiz deydi mana shunaqa qilib ular g'ururlangan hozirgi zamon mo'rjalari ham odamlarga xuddi shu da'vo bilan ko'p narsalarni halollab berishyapti haligi masala shundan kelib chiqqan Bir odamga masalan kufr desangiz, birdaniga sizdan so'raydi, kattami, kichkinami deydi. Bu aslida shu narsa yo'q narsa.
sahobalar hech qachon kufr desa kattami kichkinami demasdi. Ibn Abbosdan yoki boshqadan keyinchalik chiqqan bu tafsirlar. Kattami kichkinami deb. Bu odam nima deydi sizdan kufr desangiz, shu katta desangiz jahannamda abadiy qoladi degan ma'noda ekanligini biladida inkor qilmoqchi bo'ladi. Kichkina desangiz xotirjam bo'ladi, ha, shunaqa deganda deydi. Bunda umid qiladiki, kichkina desangiz, ha, demak jahannamdan chiqib ketadi bir kun deydi. Masalan, hozirgi zamon murjialari tog'utlar haqida siz bilan tortishadi. Xo'p, katta kufr emas deydi, kichkina kufr deydi. Xo'p, kichkina kufr bo'lsa ham, endi nima desangiz aytadiki, demak bular baribir musulmon deydi, keyin bir kun shular jahannamdan chiqib ketadi deydi. Endi shunaqa deb odamlarga Allohning hukmini o'zgartirishlikka imkon yaratib berishgan. Bir kun chiqib ketar ekansan. Bir kun chiqib ketar ekansan degan. Xuddi yahudlardan qolgan uslub mana shu. O'sha uslub paydo bo'lmasligi uchun ham aslida aytilmaydi kufrun duna kufrin degan gap. Shu uslub paydo bo'lmasligi uchun ham. Chunki shariatda ulamolar kufrun duna kufrin degan narsani istinbot qilib chiqargan bo'lsalar, odamlarga unaqa qilib kichkina kufrni qilaver degan taskin berib qo'yishlik uchun chiqarishmagan. Kufrun duna kufrun degani mana xavorijga o'xshagan odamlar uchun chiqarishgan. Hamma kufr degan kalimalarni olib, hammaga kofir bo'lib, qonini halollab, molini halollab ketayotgan odamlar uchun gapirishgan. Ana endi ular bo'lsa mana yahudlardan bu qilig'ni olgan. Nimani aytsangiz, kichkina kufr deydi-da, lanta masalanlar ila ayyama ma'duda deydi. Bir necha kun o'tiramiz deydi. Qancha kun desangiz, uni ham aniqlab berishgan. Ular aytganki, yahudlar haligi buzoqqa sig'ingan kunlarimiz miqdoricha o'tiramiz deydi. Buzoqqa ular 7 kun sig'ingan. Aytishlaricha 7 kun sig'ingan buzoqqa. Ular aytadiki, Alloh huzuridagi bir kun necha yilga to'g'ri keladi? 1000 yilga deydi. Natijada jahannamda necha kun yotamiz? 7000 yil yotamiz deydi. Qarang, 7000 yil yotishiga iqror bo'lyapti. Hozir bir odamga agar 7 yil qamoq jazosi belgilansin, o'zini osib o'ldirib qo'yadi masalan. 7000 yil jahannamda yotishiga iqror bo'lgan buzoqqa sig'ingan yillar miqdoricha. Endi baribir shu chiqib ketamiz degan umid ularni hamma narsani halollab bergan. Rasulullohga iymon keltirmaganda ham shu umid ularga halollab bergan. Ochiq Allohning kitoblarini o'zgartirishgan, Tavrotni o'zgartirishgan, amal qilmagan. Uni mana shu da'vo ularga halollab bergan. Aslida o'shanda ham ularga hech kim unga ijozat bergani yo'q. Hech kim ularga aytmadi, 7 kunlik gunohlaring uchun azoblanasiz deb. Mana shaytonni qarang. Necha kun osiy bo'ldi Allohga? Shayton boshida ya'ni. Bir lahzada osiy bo'ldi. Shu bilan umrbod ma'lum bo'lib ketdimi? Abadiy abad jahannamga kirib ketdi ya'ni. Xuddi shuning uchun Alloh taologa osiy bo'lganda u kuniga qarab o'lchanmaydi. Jazosi ya'ni. Gohda bir kun osiy bo'lib jahannamga o'tib ketadi, gohda bir kun to'at qilib abadiy abad jannatga o'tib ketadi. Mana Fir'avn sehrgarlari qanaqa bo'ldi? Bitta sajda qildi, abadiy abad nima? Jannatga o'tib ketdi ya'ni. Ha? Ming deb. Ming kunga to'g'ri. 7000 yil deb biladi-da shu. Shuncha uni. 1000 sana, 7000 yil. Va inna yawman 'inda robbika ka 1000 sanatin mimma ta'udun oyatda. Ya'ni robbing huzuridagi bir kun sizlar sanaydigan kunlaringdan 1000 yilga teng degan. Ha. Endi qancha bo'lsa ham-da, endi muhim emas u. Qancha bo'lsa ham. Fajahadu va fada'ihum kasira thumma hamalahum iblis ala al-'inad al-ba'th. Ularni shunaqangi sharmandaliklari ko'p. Shundan keyin iblis ularni oshchasiga inkorga undagan. Shu yuqoridagi taskinni berib, oshchasiga inkorga undagan. Ular o'z kitoblaridagi Muhammad alayhissalom sifatlarini ham inkor qilib yuborib, shuni ham buzib yuborishgan. Holbuki iymon keltirishga buyurilgandi ular. Oxirat azobiga o'zlari rozi bo'lyapti. Ulamolari qaysarlik qilgan, johillar esa taqlid qilgan. Hozirgi zamondagidek xuddiki. Keyin ajabki, ular o'zlari buyurilgan buyruqlarni ham o'zgartirishgan. Uni buzishgan, o'zlari istaganlarini din tutishgan. Qani endi fa'inal ubudiyya mimman yatrukul amra va ya'mal bil hawa. Allohning amrini tark qilib, havo nafsiga amal qiladigan odamda qanaqangi ibodat deyiladi? Keyin ular yana Musoni o'ziga ham xilof qilgan. Musoni o'ziga ham ayblashgan o'sha zamonlarda ham. O'zicha Musoga ergashganmizdi, o'sha zamonda bularni ota bobosi Musa alayhisalomni o'zini ayblab yurgan. Musa alayhisalomni adar deyishgan. Adar degani erkaklik a'zosida aybi bor degani. Payg'ambar Musa alayhisalomga shu tuhmatni qilishgan. Buni aslida Alloh Qur'onda aytib qo'ydi. Ey ayyuhallazina amanu la takunu kallazina adza Musa
فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Ey iman keltirganlar, sizlar Musoga aziyat berganga o'xshab, o'shanga yahudlarga o'xshamanglar dedi Alloh. O'shani tafsirda Rasululloh aytganlar, Musa alayhissalom Sahih Buxoriyda o'qidik bu hadisni ham. Musa alayhissalom ya'ni xayollik odam bo'lganlar, Bani Isroil xayolsiz bo'lib, hammalari yalang'och bo'lib cho'milgan bir joyda. Umumiy suratda. Bani Isroil aytganki, Musa biz bilan qo'shilib yalang'och cho'milmaydi, chunki shu bir erkakligida aybi bo'lsa kerakda degan. Shu ko'rsatkisi kelmaydi bizga degan. Shunda Musa alayhissalom bir kun yolg'iz o'zlari alohida holatda yolg'iz cho'milayotgan paytlarida kiyimlarini tosh ustiga qo'yib cho'milayotganlar yalang'och. Haligi tosh kiyimni olib qochgan. Allohning izni bilan, buyrug'i bilan. Hattoki Musa alayhissalom shuni orqasidan quvlab, Savbiya Hajar, Savbiya Hajar deb kiyimini berdi quvlab Bani Isroilni jamoatining o'rtasiga borganlar yalang'och qoldi. Alloh taolo u kishini ko'rsatib qo'ygan erkaklik a'zosi hech qanaqangi aybi yo'qligini. Alloh shunda oqlab qo'ydi. Oyatda shuni aytayapti. La takunu kallazina aza Musa. Musoga aziyat berganlarga o'xshamanglar. Alloh Musoni oqlab qo'ydi mana. Ular aytgan gaplaridan. Chunki Alloh huzurida obro'li odam edi degan. Demak, obro'li odam tuhmatga qolmaydi degani emas. Tuhmatga qoladi, lekin Alloh oqlab qo'yadi. Farqi shunda ya'ni. Obro'li odamni Alloh oqlab qo'yadi. Mana shunaqa deb Bani Isroil o'zini payg'ambarga mana tuhmat qilgan. Va yana u kishini Harunni o'ldirgan deb tuhmat qilgan. Musa alayhissalom akasi Harun bilan toqqa chiqib ketgan, Allohga munojat qilgan. Keyin tog'da Musa alayhissalom, Harun alayhissalom o'lgan. Ular aytishganki, shunda sen o'ldirib kelding Harunni deyishgan. Nimaga men o'ldiraman desa, chunki Harun bizga yumshoqroq edi, sen ko'rolmagansan shuni degan. Odam o'zining akasini o'ldiradi. Ular aytayaptiki, "Hol o'zining akangni yana payg'ambar. Yana ukasi ham payg'ambar. Ikkita payg'ambar aka-uka bir-birini o'ldiradi." Ana shunaqa deb Bani Isroil Musa alayhissalomga tuhmat qilgan. Va yana Davud alayhissalomga ham tuhmat qilgan. Davud alayhissalom ham Bani Isroil payg'ambarlaridan-da. Uriyani xotinini egallab olgan deb tuhmat qilishgan. Uriya degan odam bu bir Davud alayhissalomning qo'mondonlaridan biri bo'lgan. Isroiliyotlarda ularning kitoblarida shunaqa gaplar kelgan. O'zlari Davud, hozir masalan, Sulaymonning arshini quryapmiz deyapti mana. Nimada? Falastinda. Baytul Maqdisga, o'sha yerga, Masjidul Aqsoga ular shu Sulaymon alayhissalomni arshini qurish kerak. Ularning g'ami shu, shuning uchun yel o'tiribdi yurdi. Aslida u Dajjolning arshi bo'ladi yur. O'shaga Sulaymon alayhissalomni taxtini o'rnatishmoqchida ular yasaydi ya'ni. Va ustiga haykal qo'yadi Sulaymon shu deb. Sulaymon haykal. O'zlar ya'ni shu darajada qadrlaydi Sulaymon alayhissalomni. Sulaymon alayhissalom kim? Davud o'g'li. Davud alayhissalom. Davud alayhissalomni ham ular qadrlaydi. Endi shunga qaramasdan Davud alayhissalomga qilgan tuhmatlarini qarang. O'zlari buyuklayotgan odamga qilgan tuhmatlari Oriyoni xotinini egallab olgan degan. Oriyo kim desa, qo'mondonlari bo'lgan bitta. Uni bir chiroyli xotini bo'lgan. O'sha qo'mondonni Davud alayhissalom amir qilib bir urushga jo'natadilar, o'sha halok bo'ladi. O'sha halok bo'lgandan keyin Davud alayhissalom rivoyatlarda kelganki, o'shani xotiniga uylangan degan rivoyatlar kelgan. Ular shuni nima deb talqin qiladi? Qasddan o'shani o'limi aniq bo'lgan joyga jo'natganda o'ldirib xotinini egallash uchun qilgan deydi. Xuddiki hozirgi zamonda aytishyaptiki, mana mujohidlarni oldingi safga qo'yib yuboryapti o'ldirish uchun. Qasddan oldingi safga qo'yib yuboryapti, maqsad nima? O'ldirib yuborish. Davud alayhissalomga shu tuhmat qilishgan. Qasddan o'sha qo'mondonni oldingi safga qo'ygan, o'ldirib yuborish uchun, keyin uni xotiniga uylanish uchun degan. Keyin shunaqa qilib xotiniga uylanib olgan degan. Ana shunaqangi tuhmatlari bor, ya'ni ana bir rivoyat keltiryapti endi mana Abu Hurayradan radhiyallohu anhu. Shularni bir nayranglarni mana tasdiqlaydigan rivoyat. Qala ata Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Baytul Midras. Rasululloh Baytul Midras degan joyga keldi. Ularda bir madrasasi bo'lgan yahudlarning, ya'ni o'qiydigan joylari. Faqol aytganlarki, "Ukhruju ilayya, akhriju ilayya a'lamakum." Eng olimlaringni chiqaringlar oldimga deganlar. Shunda Rasululloh taolaga Abdulloh ibn Suriyo degan odam chiqib kelgan. Rasululloh u bilan xoli qolganlarda faqola bihimi sizlarda shu? Ha, shu xola bihi fanashadahulloh shunga Alloh taoloni o'rtaga qo'yib, Allohning dini bilan sendan so'rayman deganlar. Allohni o'rtaga qo'yib so'rayman, rostini aytasan deganlar. Va Alloh sizlarga inom qilganligini o'rtaga qo'yib so'rayman. O'zlaricha, ya'ni o'zlari Alloh bizga bergan odamlarimiz deb yuratdi o'zlarini. Ana shu Alloh sizlarga bergan ne'matlar bilan so'rayman.
Alloh sizlarga mana man va salvo haligi bidana va asallar berganu ne'mat qilib va ularga bulutlarni soya qilib bergan Alloh ana shunaqangi bergan ne'matlarni o'rtaga qo'yib so'rayman, meni Allohning rasuli deb bilasizlarmi deganda Allohga qasam ha deyishgan. Allohumma na'am deyishdi. Va butun qavm biladi men bilayotgan narsani degan. Ya'ni hamma nomidan gapiryapti-da hozir bu. Bitta men emas deyapti. Hamma biladi. Siz payg'ambarligingiz deyapti. Va sizni sifatingiz va siratingiz Tavrotda batahqiq bayon qilingan deyapti. Tavrotda, oddiy shunchaki rivoyatlarda emas. Lekin sizga hasad qilishadi deyapti. Namozga hasad qiladi. U bizdan chiqadi shu payg'ambar deb yurgan bo'lgan. Xuddiki mana hozirgi shiyalar ham Mahdi bizdan chiqadi deb yuribdi-yu. Chiqsa agar birinchi bo'lib o'zlari kofir bo'ladi o'shanga. O'zlarini o'ldiradi chiqib hali u. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytganlarki, unda sizlarni nima man qilyapti? Sen nima man qilasan shuni aytishdan degan. Mana bilar ekansan mana nimaga qavmingga aytmaysan shuni degan, haliga aytganki, qavmimga xilof qilishni yomon ko'raman degan. Hozirgi ko'p ahlimman deganlarda ham davosi shu. Masalan, ba'zi fuqaholarda, ba'zi olimlarda xilof al-xilofu shar Ibn Mas'ud yoki shunga o'xshagan sahobalardan kelgan xilof qilish yaxshi emas degan so'zlarini olishadi-da, kufrga ham xilof qilish yaxshi emas. Shirkka ham xilof qilish yaxshi emas. Ibn Mas'ud uni nimada aytgan? Xilof qilish yaxshi emas deb. Ibn Mas'ud urayapti, bir sunnat masalasida aytgan. Usmon roziyallohu an Makka da hajda namozni qasr qilmagan. Tamomiy o'qigan. Rasululloh qasr qilganlar, Abu Bakr qasr qilgan, Umar qasr qilgan, Usmon qasr qilmagan. Aslida shundan ulamolar olgan qasr qilish mana shart emas ekan. Hozirgi kunda ham 40 pichoq bo'lib urushayotishadi-yu, musofir ekan, musofir emas ekan, qasr o'qish kerak ekan, qasr o'qish kelmas degan ekan. Mana musofir bo'lib muhim o'qiyapti ekan, mavsum muqim bo'lib turib musofir o'qiyapti ekan deb shu bilan odamlar bir-birini go'shni yib yotadi. Mana shunaqa o'xshagan masalalarda Usmon roziyallohu anhu ko'rsatib berganlar bu sunnat xolos. Makkada sunnat nima qilish? Qasr qilish, ya'ni qasr qilish sunnat. Shuning uchun qasr qilmagan, tamomiy o'qigan. Ibn Mas'ud u kishining orqasida turganlarda Usmon yaxshi qilmadi degan. Ya'ni Rasululloh sunnatiga ergashsa yaxshi edi degan. Nima qilsa, qasr qilsa yaxshi edi degan. Odamlar Abdulloh Mas'udga aytadiki, "Unda turib aytmaysizmi Usmonga? Shuni qilma, demaysizmi?" deganda al-xilofu shar degan. Xilof qilish yaxshi emas degan. Odamlar ichida fitna chiqarib, unaqangi narsa dedi. Bu sunnat, namoz qasr qilishmi, qilmasmidimi degan masala. Ana shunda o'zi qarang, Ibn Mas'ud yaxshi qilmadi Usmon deb turib, lekin Usmonning orqasida 4 rakat o'qigan o'zi ham muqim suratida. O'zi nimada o'tiribdi? 2 rakat o'qish kerak edi deb o'tiribdi-da, lekin Usmonning orqasida turib necha rakat o'qigan? 4 rakat o'qigan. Sunnat narsalarda xilof qilish yaxshi emas degan. Lekin hozirgi kunda odamlar shuni olganda nimani gapirsangiz, al-xilofu shar deb oldiga qo'yadi shuni. Xilof qilish yaxshi emas deydi. Mana bu yahudlardan qolgan nayrangda bu aslida. Payg'ambar kelsa, haq payg'ambar shunga odamlarga haq payg'ambar mana shu bo'ladi deb aytmayapti. Nimaga desa, odamlarga xilof qilish yaxshi emas deyapti. Odamlarga ergashish kerak deyapti, ya'ni. Va asa ayattabiuka u yuslimu fa aslam deyapti, mana qarang. Ajab emas, sizga ergashib ketsalar, keyin islomga kelsalarda men ham shunda islomga kelsam deyapti. Ana shu odamlarga qarab ish qiladi-da, hozirgi kunda ham odamlar shu ketaversa bu tomonga qarab, u ham sekin boraveradi shu tomonga qarab. Lekin bu yerda keyin uni agarchi kirgan taqdiringda ham Alloh senga o'shani nasib qilgan taqdirda ham keyin ajring qolmaydi. Odamlar qilgan uchun qilgan insonda-da. Yana keyingi rivoyatda kelyapti. Salamat ibn Sulamat ibn Vaqishdan. Qala kana lana rajulun min al-yahud fi bani Abd al-Ashhal. Aytayaptilarki, Banu Abd al-Ashhal qabilasida bir yahudlardan bir oshnam bor edi deyapti. Bir kun bizni oldimizga uyidan chiqib keldi. Rasululloh risolat kelishidan oldin edi bu. Oldingi zamonda. Hattoki kelib Abdul Ashhal degan o'sha qabilani bir majlisida o'tirdi. Kelib hariga qayta tirilish, qiyomat, hisob-kitob, taroza degan narsalar, jannat, do'zax degan narsalar zikr qilyapti. Ahli kitoblarda ya'ni iymon keltirishadi bularga. Hammasiga. Birin-birin sanab bu yahudiy odam shularni zikr qilib chiqdi. Shunda ahli shirk bo'lgan odamlarga aytdi bu gaplarni. Mushriklar esa bularni birortasiga ishonmagan. Ular hali mushriklar dahriy bo'lganda, "Ammo yuhlikuna illa dahr" dedi-yu, tabiat bizni yaratadi, tabiat bizni o'ldiriladi, qaytib tirilmaymiz degan odamlar bo'lgan. Hozir yahud kelib mushriklar da'vat qilyapti oxiratga iymon keltirishga. Mushriklar u but sanamlarga sig'inib yurardi deyapti. Qayta tirilish degan narsalarda hech bo'ladi deb o'ylashmasdi ular.
Shunda mushriklar hali Yahudga qarab aytishdiki, sen holingga voy bo'gur. Shu ishlar haqiqatda bo'ladi bo'laysanmi deyapti. Jannat, do'zax, qiyomat, shunaqa narsalar bo'ladimi deyapti. Odamlar o'likdan keyin qayta tirilami? Yana bir diyor bormi? Jannat degan, jahannam degan, unda insonlar amali bilan jazolanadimi deyapti. Mushriklar Yahudga aytdi. Yahud aytdiki, "Ha" dedi. Qasam ichiladigan zot Allohga qasamki, birlaring o'shanda istab qolasizlar hali dedi. Bir lahza shu jahannamdan qutulsam, dunyoda bitta eng qizdirilgan olovga to'ldirilgan tandirni evaziga bo'lsa ham mayli deb orasizlar degan. Katta bitta qizdirilgan tandirni ichiga tushib dunyoda yashasam ham, bir lahza shu jahannamdan qutulsam deb orasizlar degan. Shu darajada jahannam taniyapti-da bu yahud mana. Summa udkhilunahu iyya, o'sha tandirni ichiga yana kirgizilib qopqog'ini ustlaringdan yopib qo'ysa ham rozi bo'lasizlar shu jahannamdan qutulsam bo'ladi. Shu darajada jahannam azobi qattiqligidan. O'sha jahannamdan qutulsam najot topsam bo'ldi deysizlar. Shunda mushriklar Yahudga aytdiki, "Oy xolinga voy bo'g'ir, buning alomati nima unda?" dedi. Ya'ni qiyomat bo'lishda alomati nima, qachon bo'ladi bu deyapti-da. Aytdiki, haligi Yahud bir payg'ambar jo'natilinadi dedi. Qiyomatda eng katta alomat aslida Rasululloh kelishida, ya'ni eng katta alomat. Bir payg'ambar jo'natilinadi mana shu shaharlar tomonidan deb qo'li bilan Makka bilan Yaman tomonga ishora qildi. Joyini ham biladi. Makka va Yaman tarafga ishora qildi. Qolu ular aytdiki, "Qachon biz uni ko'ramiz?" deyishdi. Endi qarang, makonni ishora qildimi? Zamonni ham biladi bu hozir. Makonini ham bilgan, qayerdan chiqishini Rasululloh, zamonini ham bilgan. Shunda hali Roviy aytayaptiki, "Menga qaratda men o'sha qavmning eng yosh kichkinasi edim. Agar shu bola umrini tugatkisa, ana shu umrini tugatguncha yetadi" dedi. Qarib o'lguncha shu bola o'sha payg'ambar chiqadi deyapti, ya'ni. Salama aytayapti Roviy shu yuqoridagi ana shu bolada hozir Salama. Fa vallohi, Allohga qasamki, hech bir necha kecha kunduz o'tmasidan Alloh Rasulini jo'natdi deyapti. O'sha Yahud tirik edi, ichimizda yurgandi deyapti. Biz Rasulullohga iymon keltirdik, u bo'lsa kofir bo'ldi deyapti. Hasad qildi, tajovuzlik qilib, zolimlik qilib kofir bo'ldi deyapti. Shuncha gap gapirgan o'zi. Shunda men unga aytdimki, "Faloncha, sen holingga voy bo'g'ir, sen o'zing emasmiding, siz bizga mana shu gaplarni gapirib yurgan desam, to'g'ri, lekin bo'lmas" dedi. Hozir ham aytadi-yu, bo'lmas deydi. Hozir emas deydi. Kelasi zamonda, hali bo'lgan yo'q deydi. Mana bu demak yahudlarga qilgan nayranglari bo'ldi mana. Shundan keyingi faslda ham u kishi bir nasroniylarga qilgan ba'zi nayranglari haqida gapiribdi. Nasroniylarga qilgan nayrangi aslida ma'lum. Allohning kitobiga qaytsak, nasroniylarga qilgan nayrangi shaytonni Iso alayhissalom otasiz tug'ilganligi. Shu ularga qilgan nayrang. Otasiz tug'ilganligi uchun uni nima deb o'ylashgan? Iloh deb o'ylashgan. Aslida Alloh shunday deb o'ylamasliklari uchun Iso alayhissalomni dunyoga keltirishda Jabroilni jo'natgan. Jabroil inson suratida Maryamni oldiga borib, "Fatamassalalaha basharan sawiyya" degandek oyatda inson suratida borib, Maryamni ichiga ruh kirgizib, ana shu Iso alayhissalom tug'ilgan. Bo'lmasam Alloh taolo shu bo'l desa, shu bilan ham tug'ib qolsa bo'lar edi. Shunda ham Alloh sababini ko'rsatgan o'shanda ham. Shular shunday demasin deb. Va undan oldin aslida Alloh taolo qudratini ko'rsatib, otasiz, onasiz odamni yaratgan. To'g'rimi? Na otasi bor, na onasi bor. Yana shuning bir misolini ko'rsatib, onasiz ayolni yaratgan. Kim? Havo. Onasiz. Onasi yo'q u kishini. Kimdan yaratgan? Odam alayhissalomdan yaratgan. Onasiz yaratgan. Xuddi shu mana onasiz, otasiz va onasiz yaratgan zot otasiz ham yaratishga qodir mana aslida. Iso alayhissalom otasiz yaralgan, Alloh shunga qodir. Allohning ishi bu, ya'ni. Mana shu nayrangi ularga iblis qo'llab, mana shu Iso alayhissalomni hattoki iloh darajasiga borishliklariga sababchi bo'lgan. Keyingi mavzuda aytadilar, "Va min talbis iblis al yahud va nasara." Iblisni bu yahud nasoniyaga qilgan nayranglaridan yana ba'zilari. Iblisni yahud nasoniylarga qilgan nayranglaridan yana ba'zilari. "Annahum qalu la yu'azzibunalloh li ajli aslafina." Ular aytishganki, Alloh bizni o'tmishimizdagi salaflarimiz sabab bizni azoblamaydi degan. Hozirgi odamlarda bor bu da'vo ham. Biz ota bobomiz Imom Buxoriy bo'lgan, Termiziylar bizdan chiqqan deb yuradi. Go'yoki shu ota bobosi uchun Alloh uni azoblamaydi.
Ana shu yahudlardan qolgan da'vo deyapti. Ota bobosini faxrligi bilan aldanib, o'zini amalini to'xtatishligi mana shu yahudlardan qolgan da'vo. Rasulullohimiz tasdig'ini hadisda aytib qo'yganlar, "Man batta bihi nasabuhu, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Kimni amali orqaga tortsa, uni nasabi oldinga tortmaydi deganlar. Mana bular esa shunaqa qilib ota bobosi sababdan faxrlanib qolib ketgan. Bizdan avliyolar chiqqan, bizdan anbiyolar chiqqan deydi. Buni inkor qilmaymiz. Haqiqatda yahudlardan Alloh taolo payg'ambarlar chiqargan mana. Zurriyatma zurriyat payg'ambar. Iso, Yahyo alayhissalomlar, xolobatcha payg'ambar. Ulardan oldinga qaytaversak yana Zakariya alayhissalom, otasi ham payg'ambar. Yana oldinga qaytaversangiz Yusuf, Yaqub, Ishoq, Ismoil hammasi, ular hammasi payg'ambar. Haqiqatda arablardan qarasak bitta Rasululloh chiqqan. Ismoil alayhissalomgacha. Arablardan kim? Faqat Rasululloh chiqqan. Ismoil alayhissalomgacha. Endi haqiqatdan payg'ambarlar hammasi kimdan chiqyapti? Yahudlardan chiqyapti. Mana shu narsa ularni aldab qo'ygan. Xuddiki hozirgi kunda ham mana arablar shunaqa fikr qiladi o'zicha. Biz arabmiz, go'yoki shu bizda faqat deyiladi. Ya'ni xuddiki shu arablikligi uchun ularda din bor. Kim shu arablar diniga xilof kelsa, go'yoki shu dinni bilmaydi u odam. Shunaqa bo'lib qoladi-da, ya'ni. Ular ham shunaqa narsa bilan aldangan. Alloh bizga xabar qildiki, yahudlarni gapini Qur'onda aytib qo'ydi mana. Ular nima deydi? Nahnu abnaullohi va ahibba'u. Biz Allohning farzandlari va suyuklilarimiz deyishadi. Ya'ni bizdan mana o'g'li bor, Uzayr bor deydi. Iso bor bizdan deydi. Alhamdulillah. Va mana bu nayrangning shu ochishlik shuki, agar bir shaxs uning zimmasida Allohning haqqi borligi uchun shu Allohning haqqi talab qilinsa, bu haqni endi qarindoshligi daf qila olmaydi uni. Valayan fa'udal jaddi minkal jadd. Rasululloh duolarida kelgan shunchidan. Obro' egasiga obro'si seni huzuringda foyda bermaydi. Agarchi bir muhabbatli shaxsi bir muhabbat bir shaxs, ya'ni bir muhabbatni yaxshi ko'rsa, ya'ni bir shaxsni bir odam yaxshi ko'rsa. Shu boshqaga o'tsa, qarindoshligi uchun boshqaga o'tishligi mumkin bo'lsa, mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qizlariga o'tish kerak edi, deyapti. Qizlariga Fatima haqida aytganlar. La ugni anki minallohi shay'a deganlar. Men Allohning oldida sendan biror narsa foyda bermayman deganlar. Va innama fuddilal mahbub bittaqva. Suyuklik insoniz nima bilan afzal bo'ladi? Taqvosi bo'lsa afzal bo'ladi. Alloh huzurida taqvosi bo'lsa afzal bo'ladi. Kimda o'sha yo'qolsa, Allohda ham unga muhabbati yo'qoladi. Kimni bolasi bo'lsa ham. Mana Nuh alayhisalom bolasi haqida nima dedi? Innahu amalun g'ayri solih dedi. Bul mag'ru amal bo'ldi bu dedi. Yoki xotini haqida. Yoki Lut alayhisalom xotinda nima dedi? Illa mar'atak. Xotining qoladi dedi ushlar bilan. Summa inna muhabbatallohi azza va jalla lil'abd laysat bi shagof. Keyin yana bilib qo'yish kerakki, Allohni bandaga bo'lgan muhabbati bu shagof darajasidagi muhabbat emas. Shagof deganligi Alloh taolo haligi ayolni Yusuf alayhisalom yo'ldan urgan ayolni muhabbati haqida Qur'onda zikr qilganda ayollarning gapini keltirgan u Qolimratul Aziz turovidu fataha an nafsi qad shagafaha hubba. Bu muhabbati shagof darajasiga yetib qopti degan. Shagof degani qalbini qopirib oladi, ko'zi ko'r bo'ladi. Hech narsa ko'zga ko'rinmaydi. O'zini ham osvoradi-ku masalan. Hech narsa ko'zga ko'rinmaydi. Ana shu shagof deyiladi. Alloh hech qachon bandani unaqa yaxshi ko'rmaydi, ko'r darajasida. Ya'ni bu bola qilib oladigan darajada, unaqa darajada yaxshi ko'rmaydi hech qachon bandasini. Xalil tutadi to'g'rimi? Ibrohim Xalilulloh, Rasululloh Allohning xalili degan. Xalil nima degani? Shu muhabbati chambarchas bir-biriga kirishib ketgan degani. Lekin mana ko'r bo'ladigan darajada tutib olmaydi. Ular mana Uzayrni Alloh farzand qildi, Isoni Alloh farzand qildi deganda shunaqa muhabbatni Allohga nisbatini berishadi-da, shagof degan. Odamlar ba'zisini yaxshi ko'rganda unaqa shag'of degan muhabbat bo'ladi. Shundan keyin haligi yon berish boshlanadi-da birovga. Alloh huzurida unaqa gap yo'q. Itlaw kanat kadalika lakana al-amru yahtamil. Chunki agar Alloh shunaqa muhabbat bilan yaxshi ko'rganda edi, unda bir ehtimol bo'lardi, lekin Alloh unaqa muhabbat bilan yaxshi ko'rmaydi, deyapti. Muallif aytadilarki, bu kalomlarining endi buni sobiinlar haqida ekan mavzu. Sobiinlar degan toifa bor Qur'onda. Alloh taolo Qur'onda aytgan-ku, Yahudlar, nasoniylar, sobiinlar, mushriklar, bularda hammasini o'rtasida Alloh hukm qiladi degan. Sobiinlar kim desa, unda mashhur ixtiloflar bor. Saba'a degani aslida tushuntiryapti mana shu mavzudan hozir ularni kimligini tanib olamiz. Ulardan bir millat. Saba'a degan kalima aslida
Sabatu degan so'zdan olingan bir narsadan chiqib boshqa narsaga kirish degani. Bir narsadan chiqib boshqa narsaga kirish. Zamonaviy tilda aytsak xavorijlar degani bu. Odamlarning tilida aytsak, ya'ni masalan hozirgi kunda siz odamlar uchratib yurgan, tanib yurgan dindan chiqib qolsangiz nima bo'lyapsiz? Xavorij deb nomlanyapsiz odamlar tilida. Farqi yo'q endi siz kimligingiz. Shu odamlar uchratib qolgan dindan chiqdingizmi siz xavorijsiz? Oldingi zamonda shu boshqacha istiloh bilan aytilgan. Masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam risolatni olib kelib, butun Qurayshga teskari bo'lgan dinni olib keldilarmi? Hamma qilib yurgan ishlarini oyog'ini osmondan qilib tashladi. Ana shunda ular aytishganki, bu sobiinlar bular degan. Xavorijlar bular degan. Nimaga xavorij desa, hammaning yurgan yo'ldan chiqyapti degan. Hozirgi kunda ham xavorij deganda shu nazarda tushadi-da. Ummatga qarshi chiqyapsan, ummat yo'liga qarshi chiqyapsan deyishadi. Oldingi zamonda ham shuning uchun o'shani boshqacha istilohda nima deb nomlashgan? Sobiinlar deb nomlashgan. Sabaan nujum deydi, zahara degani, yangi chiqqanlar deganida. Sababihi deydi, chiqdi degan ma'noda mana. Xavorij mana, sababihi degani nima degan ekan? Chiqdi degan. Xavorij bo'lib chiqdi degan. Sobiinlar xavorijlar deyapti mana. Bir dindan boshqa dinga chiqqanlar. Bu haqiqiy xavorijlar emas, o'sha zamonda, oldingi zamondagi xavorijlar. Risolat zamonidan oldingi zamonda, ya'ni yangicha bir dinda chiqqan odamlar. Ular haqda bo'lganmi, nohaq bo'lganmi? Hamma jamoat singari haqdagisi ham bo'lgan, nohaqi ham bo'lgan. Chunki Qur'onda Alloh ularni maqtagan joyi ham bor. Sobiinlarni. Ulamolar aytishganki, ularda mazhabi haqida 10 xil so'z bor degan. Sobiinlar kim desa 10 xil so'z bor. Birinchisi ular nasroniylar bilan majuslar o'rtasidagi qavm. Nasroni ham emas, majus ham emas. Shular orasidagi bir qavm bo'lgan ular. Buni Solim Said ibn Jubayrdan va Lays va Mujohiddan rivoyat qilgan. Ikkinchisi ular yahudiylar bilan majusiylar o'rtasidagi qavm deyapti. Yuqoridagisi nasroniylar bilan majusiylar degan bo'lsa, bular kim deyapti? Yahudiylar bilan nasroniylar majusiylar o'rtasidagi qavm deyapti. Buni Mujohiddan rivoyat qilingan. Uchinchisi yahudlar bilan nasroniylar o'rtasidagi bir qavm deyapti. Buni ham Mujohiddan rivoyat qilgan. To'rtinchisi ular nasroniylarning bir turi, ulardan da so'zlari yengilroq, ya'ni ularchalik g'ulov ketmagan nasroniylar. Bu Ibn Abbosdan kelgan ekan. 5-inchisi ular mushriklardan bo'lgan bir qavm. Ularda kitobi yo'q. Bu Mujohiddan kelgan ekan. 6-inchisi ular majusiylarga o'xshagan qavm. Bu Hasan Basriydan kelgan. 7-inchisi ular ham ahli kitoblardan bir firqa, Zaburni o'qishar ekan. Abu Aliya shunaqa degan. 8-inchisi ular qiblaga qarab namoz o'qiydigan qavm. Maloikalarga sig'inishar ekan faqat. Va Zabur o'qishar ekan. Buni Qotada va Muqotil aytishgan. 9-inchisi ular ahli kitoblardan bo'lgan qavm, buni Suddiy aytgan. 10-inchisi ular la ilaha illalloh deydi, lekin biror amali va biror kitobi va biror payg'ambari yo'q, faqat la ilaha illalloh deydi. Buni Ibn Zayd aytgan. Oyatda kelgan sobiinlarga Alloh va'da qilgan ajrlar mana shularga bag'ishlangan. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb fitratda o'tib ketgan odamlar mana Zayd ibn Amr ibn Nufayl singari odamlar bor edi-yu, hammani diniga qarshi chiqib, yo'q men sizlar dinlarini din tutmayman deb o'tib ketgan odamlar bular. Anishlarda kimlar deyilgan? Sobiinlar deyilgan. Ular shirk qilmagan, faqat yaxshilik ham qilmagan. Ularning oqibati nima bo'ladi desa, yolg'iz Allohga sig'inib o'tganligi uchun oqibati yaxshilik bo'ladi. Ana shular sobiinlarni maqtargan turlari. Ammo qayerdagi sobiinlarni malomat qilingan turlari kelsa, yuqoridagi toifalar keladi. Malomat qilingan turdagi sobiinlar. Ular ya'ni xavorij deb nomlangan sobiinlar ya'ni. Hop. Mana shu bilan keyingi mavzuga o'tamiz yana. Keyingi mavzuda muallif aytadilar. Ikkita mavzu keyingisi. Qodlabbasa ala xalqin kasir. Mana ko'rib turganingizdek deyapti. Shayton ko'p odamlarga shunaqangi nayranglar qilgan, ular qayta tirilishligini inkor qilgan. Fajahadu al-ba'sa. واستحلوا الاعاده بعد البلاء وchirib ketganlardan keyin qayta tirilishlikni ular nihoyatda bir bo'lishi mumkin emas narsa deb sanashgan. Bu hozir mavzu demak, shayton kimga qilgan nayrangi haqida ketyapti? Qayta tirilishni inkor qilgan odamlarga qilgan nayrangi haqida ketyapti. Qayta tirilishni inkor qilgan odamlarda ikkita shubhasi bor. Shuning uchun inkor qiladi qayta tirilishlikni. Birinchi shubhasi ular insonning moddasi zaifligini ko'rishgan. Ya'ni inson masalan qarasangiz eng yumshoq mavjudot. Masalan, temir emas odam. Temirdan yaratilmagan.
yoki mana betondan ham yaratilmagan. Lekin Allohning qudratiki beton chirib ketyapti, temir chirib ketyapti, odam chirib ketmaydi lekin. 100 yil yashayapti yoki mana 1000 yil ham yashagan odamlar. Odam mana eng yumshoq narsadan yaratilgan aslida, tuproqdan ya'ni. Ular endi aytadiki, bu tuproq mana yumshoq narsa bo'lganligi uchun chiriyapti, yo'qolyapti. Qanday qaytadi bu narsa deydi. Mana shu narsa ularni shubhaga solgan. Ikkinchisi, insonning juzlari tarqalib yerni qismlariga aralashib ketadi-ku deydi. Qanday qayta siriladi odam? Mana shunaqangi shubha bor. Qolu ular aytishadiki, gohida hayvonlar yib ketsa insonni qanday tiriladi? Yedi axlat bo'lib chiqib ketadi. Qanday qilib inson qayta tirilishligi mumkin deydi. Qur'on ularning shubhasini zikr qilgan mana. Alloh taolo oyatda aytadiki, "Aya'idukum annakum idza mittum va kuntum turoban va izoman annakum mukhrajun." Kofirlar aytganda bir-biriga qarab, bu payg'ambar sizlarga kelib shunaqa va'da qilyaptimi? Sizlar o'lsanglar, tuproqqa aylanib ketsanglar va hattoki suyakka aylanib ketsanglar, sizlar qaytib chiqarilarmishmisizlar degan. Hayhat, hayhat degan. Hayhat deganligi o'zimiz tilda ham hayhat deydi, ya'ni nima? Bu ish mumkin emas bu degan. Hayhat limatu adun, sizlarga qilinayotgan bu va'da bo'lishi mumkin emas deyishgan. Ikkinchi bir oyatda keldi. A iza dolalna fil ard a inna lafi xalqin jadid deyapti. Yer yuzda yo'qolib ketsa yerda ichiga kirib biz. A iza dolalna fil ard, yerda ichiga kirib yo'qolib ketsa yana qaytib yangitidan yaratilamizmi degan shubhalarni keltirishgan. Ularning shubhalariga bir aqloniy dalillar bildirgan bu kishi hozir bu yerda. Aslida bu aqloniy dalillarga hojat qoldirmasdan Alloh taolo Qur'oniy dalilni tushirgan. Qayta tirilishga bitta narsani dalil qilgan doim Qur'onda Alloh taolo. Bu ham aqliy dalil, ham shar'iy dalil. U nima? Qayta tirilishga eng katta dalil Alloh o'lgan yerda tiriltirishligiga qaramaysizlarmi deb keltirgan Qur'onda doim. Ham shar'iy, ham aqliy dalil mana bu. O'lgan yer degan mana. Yer qanday o'ladi? Mana qarang, nabototni Alloh bizga ko'rsatib qo'ygan. Inson zoti borki, bir nabotot tuxumdan chiqib, ko'karib, gul bo'lib, yana hosil berib, yana qurib, yiqilib yo'q bo'lganligini ko'radi. Hamma ko'radi. Ana shu bilan Alloh hammaga hujjat qoyim qiladi. Bir nabotot o'lik yerdan chiqyapti mana. Quruq loydan, qumning orasidan bir nabotot o'sib chiqyapti-da, ko'karyapti, gullab, yashnab, chiroyli holatiga o'tib, yana keksayib, yana o'zidan ekin qoldiryapti-da, yana o'lib yo'qolib tuproqqa aylanib ketyapti. Lekin shu bilan mavjudot yo'qolib ketdimi? Qaytib chiqyapti-ku mana. Qaytib chiqyapti, tuxumi qaytib chiqyapti. Yoki u tuxum qoldiradigan jonivorlarni ham qo'ying, yoki o'simliklarni ham. Ba'zi o'tlarni qarang, tuxumidan ko'paymaydi. O'zi shu yerdagi tagidagi tomiridan ko'karadi. Shu tomiri qolib ketsa bo'ldi, ko'karib chiqaveradi. Buni usti qurib ketaveradi, har yil yana kelasi yilga ko'karib chiqaveradi. Mana shunda Alloh taolo bizga ham aqliy ham shar'iy dalil berib qo'ygan. Alloh taolo yerni mana shunday o'lik holatdan keyin tiriltirganidek, insonni ham o'likligidan keyin tiriltiradi degan ma'noda dalil keltirgan. Keyingi bobda aytadilarki, "Walaqad labbasa iblis ala qawmin shahadu qudratal xoliqi subhanahu va taala thumma ataradat lahum ash-shubhatan allatani zakarnahuma fataradadu fil ba'si." Iblis bir qavmlarga shunaqangi yana nayrang qilgan, Allohning qudratini ko'rib turib ular keyin shunga qaramasdan ularga ikkita shubha kelgan sababli Allohning qudratini inkor qilgan. Bu ikkita shubha yuqoridagi biz aytgan shubha, ya'ni biz chirib ketsak va yana boshqa narsalar bizni yib ketsa qanaqa qilib qayta tirilamiz degan shubha, ya'ni Alloh taolo ular haqida aytdiki, "Va la in ruditu ila robbi la ajidanna khayran minha munqalaba." Mushriklarda aytgan gapi bu. Inkor qildimi? Alloh huzuriga qaytishlikdi. Endi farazani aytaylik deydi. Shunaqa gapiradi sizga. Mushriklar borki, kofirlar, farazani aytaylik, agar qayta tirilsam ham deydi. Men bu dunyodan da yaxshi oqibatni topaman Alloh huzurida deydi. O'zi inkor qilyapti. Lekin farazan agar qayta tirilsam ham bundan-da yaxshi oqibatni Alloh huzurida topaman deydi. Endi savol, nimaga ishonib gapiryapti bu odam bu gapni? Shunchaki ustidan kulish uchun gapirmayapti, nimaga ishonib gapiryapti? Qiyosdan gapiryapti. Aytayaptiki, dunyoda Alloh menga berib qo'yibdimi deyapti. Xohlagan narsamni oldimda, xohlagan ishimni qilyapman, dunyo, mol, dunyo, bola-chaqa, uy, joy, hammasini berib qo'yibdimi? Alloh berdimi, demak menga yaxshi ko'radi-da, demak shuning uchun qaytsam undan ham yaxshisini beradi deyapti. Shu dunyo hayotiga qiyoslayapti nimani? Oxirat hayotini. Qaytsam uni ham yaxshisini beradi deyapti. Lekin bu tushunmayaptiki,
Alloh berdi degani yaxshilik qildi degani emas senga, ya'ni. Ko'p oyatlarda shuni aksincha ogohlantirgan. Fala tu'jibka amwaluhum wala avladuhum, mol dunyolari, bola chaqalari sizni ajablantirmasin. Innama yuridullohu ayu'adzibahum biha degan. Alloh bu bilan ularni azoblashni istaydi degan. Mana Osim rivoyat aytgan, Rasululloh davridagi mushriklar aytgan bu gapni. La utayanna mala va walada degan. Menga qiyomatda ham mol dunyo, bola chaqalar beriladi degan. O'sha yerda ham menga mol dunyo, bola chaqalar beriladi. Hozir ham shunaqa qilishyapti-yu, mana ruhini chizsa ham kasbim shunda chizib qo'yapti. Mana tog'ot ruhini chizganda. Bulutlar orasidan qarab turibdi, o'sha yerda ham kasbim shunda deganda go'yoki u. Shunaqanga qilib chizishyapti-da rasmini. Ana odamlarda, ya'ni shunaqa bir e'tiqod borki, go'yoki bu odam o'sha yerda ham yuribdi, xotirjam, rohat bilan mazza qilib yuribdi, ya'ni. La utayanna mala va walada, mol dunyo, bola chaqalar beriladi menga, deyapti. Ular buni qanday aytdi desa, o'sha shak kirgan ularga yuqoridagi e'tibordan. Iblis ularga shunday nayrang qilgan, aytganki, ular agar qayta tirilish bo'lsa ham biz yaxshi bo'lamiz degan. Chunki dunyoda bizga shuncha mol dunyoni in'om qilgan odam, shu in'om qilgan zot oxiratda bizga buni man qilmaydi degan. Muallif aytdilarki, bu ulardan katta xato, iblis mana shu tomondan keldi. Chunki nimaga joiz emaski, dunyoda berganligi Alloh tomonidan istidroj bo'lishi ham mumkin. Istidroj degan imtihon, ya'ni Alloh gohida bir tog'ut yoki zolimni yaxshiroq qulatish uchun tepaga ko'taradi. Masalan, qancha tepaga chiqsangiz, yiqilishingiz shuncha yomon bo'ladi-da, pachaq chiqib ketadi yiqilganda. Shuning uchun iloji borsa teparoqqa ko'taradi, eng yuqorisiga chiqdim deganda tagidan narvonni olib qo'yadi. Yiqilganda haligi yer bilan bitta bo'lib yiqiladi. Ana shu nima deyiladi? Istidroj deyiladi. Alloh taolo darajama daraja ko'taradi, ya'ni. Bu hamma sohada bo'lishi mumkin. Inson bundan ogoh bo'lish kerak, ya'ni. Hamma sohada, masalan, ilmda ham, rizqda ham, hamma narsada Alloh ogohida, ya'ni menga beryapti, beryapti, beryapti deydi, bir kun bitta qilib hammasini tagidan olib qo'yadi, yiqiladi. Yoki unga uqubat tarzida berayotgan bo'lishi mumkin. Inson gohida farzandini himoya qilib, lekin qulini xohlagan shahvatini qilishiga qo'yib beradi-yu, deyapti. Xuddi shunga o'xshaydi-da. Masalan, gohida farzandingizga so'ragan narsasini olib beravermaysiz. Bu degani farzandingizni yomon ko'rasiz degani emas. Lekin quliz bo'lsa, xizmatkoriz bo'lsa, yiqolsin, ber shunga deysiz. Hayvonga beraverasiz kerak bo'lsa, bu yeydi-da, bu hayvon bu deysiz. Beraverasiz haliginga. Lekin farzandingizga yo'q, bu unaqa bo'lmasligi kerak deb, haliginga bermaysiz gohida, deyapti. Xuddi shuningdek, Alloh taolo ham gohida mu'minga bermaydi. Yomon ko'radi degani emas. Tarbiyalanishini istaydi. Gohida kofirga beraveradi, yesin deydi. Dunyo shunikida chunki, ya'ni. Ana shu tomondan shubhalari bor, deyapti. Mana shu mavzu ham kichkinagina o'qib qo'yamiz. Bu faslda aytadilarki, Iblis yana bir qavmlarga tanasuh degan shubhani kirgizgan. Tanasuh degani haligi aytdi-ku, hindularda bor e'tiqod. Odam o'lsa, yaxshi odam bo'lsa, uning ruhi yaxshi hayvonga aylanadi, yomon odam bo'lsa, uning ruhi yomon odamga aylanadi, yomon mahluqqa aylanadi. Masalan, bir itga o'xshagan dunyoda yashab o'tgan odam bo'lsa, itga aylanadi uning ruhi. Bir molda yashab o'tgan odam bo'lsa, uning ruhi molga aylanadi. Yaxshigina bir yashab o'tgan odam bo'lsa, bir yaxshigina bir hali issiqqina ko'rpalarida yashaydigan bir mushukchaga aylanadi. Nima qanaqa odam bo'lsa, o'shanaqa holatiga qarab yaraladi. Ularda jannat, jahannam o'sha. Shuning uchun ular mana hayot dunyoda hayvonlar qaydan kirgan u shubha shularga desa, aytayaptiki, hayvonlardan kirgan ularga bu shubha. Hayvonni qarang mana, Alloh unga mana shariatda biz ham e'tirof etamiz. Alloh hayvonga farz, nafil, vojib, harom, halol degan narsani tushirmagan, to'g'rimi? Buyruq yo'q. Hayvon xohlagan ishini qiladi. Endi shu xohlagan ishini qilganligiga qaramasdan Alloh unga buyruq qilmagan bo'lsa, hayvonlar ham qiynalami dunyoda? Ha, hayvonlar so'yib yuborilyapti, hayvonlar urilyapti, so'kilyapti. Shu hayvonlar qiynalganligini ular ko'rganda aytganki, qiynalish jazo evaziga bo'ladi degan. Hayvonning o'zini gunohi yo'q degan. Demak, bunga jazo kelyapti. Jazo hayvonga nimadan keladi degan savol tug'iladimi? Aytganki, ha, demak bu hayvon emas aslida bu. Kim u desa, bu odam aslida deydi. Odamning ruhi bu aslida. Ana shu tomondan shubhani olib kirgan shayton. Lekin bu bizni shariatimizda shuni ham oldini olib qo'ygan Alloh taolo. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki, mana hayvonlar qiyomatda shohlik qo'shqorga shohsiz qo'shqordan uch olib beriladi. Ya, shohsiz qo'shqorga shohlik qo'shqordan qazo olib beradi. Ikkitasi urushib qolgan ikkita qo'shqor. Shohlik qo'shqor bor, shohsiz qo'shqor bor. Shohligi uradi albatta shohsizini. Ularning ham jazosi qiyomatda olib beriladi mana. Ana shu tomonni ular tushunmay qolgan. Dunyoda Alloh taolo insonni xizmat uchun yaratgan bu jonivorlarni agar bittasi mazlum bo'lib o'tib ketsa, qiyomatda oladi hammasi mukofotini. Rasululloh hadisda aytdilar, "Daholati imro'atun in naru fi hirra
habasatha la hiya atamatha id habasatha va la arsalatha ta'kul min xashashilard. Bitta mushukdi deb bitta odam jahannamga kirdi-yu ayol. Na unga ovqat berdi, qama o'tirganiga yarasha na ki uni qo'yib yubordi. Mana jazosini olyapti, demak hayvonga zulm qilgan jazosi qolmaydi. Hozir bu kishi shuni aytyapti. Bu aytyaptiki, mana Fir'avn va Musa alayhissalom zamonida zohir bo'lgan ekan bu gap. O'sha zamonlardan boshlab paydo bo'lgan. Shuni pastda qarasanglar, keyin bir qiziq narsani zikr qilyapti, shuni o'qib qo'yamiz. Musannif aytdilarki, qultu fanzur ila hadihi talbisat degandan keyin. Mana shu shayton nayranglarga qarang, iblis ularga shunday darajada qiyin bir nayranglarni, shunaqa narsalarga bir suddiy dalilga suyanmagan nayranglarni keltirib chiqargan. Shundan keyin hadis rivoyat qilyapti. Amma ana Muhammad ibn Abi Tohir al-Bazzar. Rivoyat, hadis emas bu. قال أنبأنا علي بن المحسن عن أبيه قال حدثني أبو الحسن علي بن نزيف المتكلم قال كان يحضر معنا ببغداد شيخ الإمامية يعرف بأبي بكر بن الفلاس بكشي اتيابتلار كي علي بن نزيف ديگن كشي بغداد تا بزن عالمز دا إماميلار دن بر شيخ اترار دا إماميلار ما شيالار ديگه بطايفة Bu odamni Abu Bakr ibn al-Fallos deb tanishardi. O'sha odam bizga hadis aytdi. Annahu dakhala ala ba'd man kana ya'rifuhu bit-tashayyu'. O'sha odam o'zi bir shiyalardan deb tanilgan bir odamni oldiga kiribdi ekan. Shiyalardan bittasini oldiga kiryapti. Summa sara yaqulu bi mazhabi at-tanasukh kirib, bu odam shiya bo'lib, keyin tanasukh mazhabiga o'tib ketgan ekan. O'zi shiya bo'lib turib, keyin tanasuh mazhabiga o'tib ketgan. Tanasuh mazhabi yuqorida aytdik-ku, odamlar ruhi hayvonga aylanadigan mazhab. O'sha odamni endi qarang, tanasuh mazhabidagi e'tiqoddagi odamni oldida bir sinnavor turibdi ekan, qop-qora sinnavor. Sinnavor degani yovvoyi mushuk. Yovvoyi mushuk o'tiribdi ekan hariga tanasuh mazhabidagi odamni oldida. Hariga mushuklarda odati borki, va huwa yamsahu va u yamsahuha haligi mushukni bu odam silab o'tiribdi ekan. Va yahukku bayna aynayha va u mushuk bo'lsa o'sha ikki ko'zining o'rtasini yoki mushukni ikki ko'zining o'rtasini bu odam silab o'tiribdi ekan. Mushukdagi ko'z yoshlarini artib o'tiribdi bu odam. Va keyin ko'rdimki mushukning ikki ko'zi nima yoshlanayotganligini. Ya'ni masalan mushuklarda hali o'zini ko'zini yuzini artib shunaqa qilig'i bor-ku. Mushuk ko'zi shunda yoshlanib qoladi. Ko'zini bunaqa qilib ish qilaydi qo'li bilan mushuklar ko'zi shunda yoshlanadi. Har qachon shu ish joriy bo'lsa, shu mushuk shunaqa qilib qaytib kelsa, u shunaqa qilaveradi. Lekin boshdan silaydi, boshdan silagandan keyin mushuk erkalanadi, ish qilanadi, ko'zi yoshlanadi. Shunaqa qilaveradi har safar deyapdi. Va haligi odam baqirib yig'lab qoladi shunda deyapdi. Mushukni boshdan silayotgan odam. Shunda unga aytdimki, men nimaga yig'layapsan desam, aytdiki, xolinga voy bo'g'il, ko'rmayapsanmi bu mushukni dedi. Har qachon boshdan silasam yig'layapti dedi. Mushuk. Ko'z yoshlanyapti-yu, hali erkalandi. Bu meni onam bu dedi. Shiya bo'lganda aslida bu shu marazlikka qarab o'tib ketib qolganda yana. Ana onasi mushukka aylanganda aytdiki, yana yaxshi odam bo'lganda uni onasi shuncha mana erkalatib yuribdi hozir mushukcha bo'lib onasi. Bu meni onam bu, shak yo'q dedi. Onam bu yig'laganligi sabab menga qarab yig'layapti bu dedi. Rahmi kelib boshdan silaganimgaligi, mehri qo'zib yig'layapti dedi-da, hasrat chekib. Haligi mushukka qarab gapiryapti yana deydi. Axoda yo'xoti bu har. Xuddiki oldi bir kishi bordek qilib mushuk bilan gaplashib o'tiribdi deyapti. O'shandan bir tushunyapti, go'yoki u mushuk uni tushunyapti. Mana hozirgi kundagi odamlar ham endi o'zlaricha rivojlanganlar, mashinasiga itni olib yuribdi-yu. Kallasini chiqarib mashinadan. O'zi shu bolasidek qilib olganda u ham shu tanasuh mazhabini aytmasa ham shu bolasidan farqi yo'qni ham. Otasimi, bolasimi, kimni bo'lsa ham o'sha orqa. Haligi mushuk bo'lsa qichqirib qo'yadi har zamonda, miyovlab qo'yadi. Onam baqiryapti deydi u. Shunda men unga aytdimki, bu mushuk seni tushunyaptimi? Sen gapirayotgan gaplaringga dedim. Haligi ha dedi, onam deb tushunadi deydi. Shunda aytdimki, sen tushunyapsan buni qichqirayotganini, miyovlayapti-yu haligi. U nom berdi, miyovlayapti o'zi. Sen tushunyapsanmi miyovlaganini desa yo'q dedi. Demak, onasi uni tushunyapti, onasi uni tushunmayapti. Shunda haligi odam aytgan ekanda, buni kuzatib turgan odam, o'zi sen mansuh ekansan, u hayvon inson ekan o'zi dedim, deyapti. Sen o'zi teskari bo'lib qolsan sen, ya'ni odam emas ekansan shekilli, mushukdi. Ya'ni nima uchun odam emas ekansan, deyapti. Onangning tilini tushunmasang, oning bo'lib turib mushukni
mushuk o'sha seni tilingni tushunayotgan bo'lsa, demak o'sha mushuk inson ekanda sen o'zing hayvon ekansan, o'zing teskari bo'lib qolsan deb shuni shunaqa qilib aytdim deyapti. Mana bu zalolat shunaqa holatlarga olib keladi. Shayton odamni o'ynab shunaqangi insonlik tabiatidan, insonlik fitratidan tushirib olib shunaqa hayvondan da tuban bir darajaga olib kelib qo'yadi. Keyingi dars inshaalloh aqida borasidagi yana shaytonni ba'zi nayanlari haqida, vallohu alam.